Immunomodulin tibbiyot qo'llanilishiga doir yo'riqnoma. Preparatning savdo nomi Immunomodulin. Dori shakli inyeksiya uchun eritma. Tarifi tiniq, biroz sariq rangli eritma. Farmakologik xususiyatlari. Preparat timusning tabiiy yuqori tozalangan 1-6 molekulyar og'irlikka ega peptidlari majmuasidan tashkil topgan. Odamda va hayvonlarda immun tizimining buzilgan faoliyatini tuzatadi. Immun tanqisligi va autoimmun jarayonlarida u qonda limfatsitlar, helplar, fagositlar miqdorini tiklaydi. Xususiy a'zo va to'qimalarga qarshi yo'naltirilgan hujayraviy immun reaksiyalari jadalligini pasaytiradi. Infeksion agentlarga, ya'ni viruslar, bakteriyalar, zamburug'lar, parazitlarga qarshi immun javobini rag'batlantirish orqali jigardagi dezoksikatsiya hamda organizm to'qimalarining regeneratsiyasini rag'batlantiradi. Bolalar va kattalarda vaksinatsiya samaradorligini oshiradi. Virusli gepatiti bo'lgan bemorlar qonidan HBS antigenini chiqaradi. Immunomodulinning klinik samaradorligi holatni yaxshilashda kasallikning asosiy belgilari og'riq, dispeptik holatlar, sog'ayishning muddatlaridan keskin qisqarishi va kasallik qaytalanishlari sonining kamayishida namoyon bo'ladi. Farmakokinetikasi tadqiqotlar o'tkazilmagan, ma'lumotlar yo'q. Qo'llanilishi immun tanqis kasalliklar va holatlarida, shu jumladan gripp, virusli gepatitlar, revmatizm, revmatoid artrit, yiringli septik kasalliklar, surunkali bronxit, pnevmoniya, prostatit, qandli diabet, 12 barmoq ichak yara kasalligi, teri va tanosil kasalliklari bo'lgan bemorlarda o'smalarni kimyo va nur davosida, homiladorlikda vaksinatsiya qilinganida hamda ekologik noqulay sharoitlarda yashovchi va ishlovchilarda immun tizimining buzilishlarini oldini olishi va tuzatish, rag'batlantirish uchun qo'llaniladi. Preparatni bolalar va kattalarga asosiy davolash fonida 5-7 inyeksiya kurslari har bir kuni bir inyeksiyadan yoki 1-3 kunda, yaxshisi kechqurun 1.5 mg taksim kilogram tana vaznining sutkalik dozada teri ostiga yoki mushak ichiga yuborish tavsiya qilinadi. Surunkali kasalliklarda qo'shimcha tutib turuvchi kurslar bir inyeksiyadan 2-7 kun oralig'ida 2-16 hafta davomida o'tkaziladi. Yuborishga bo'lgan reaksiya. Preparatni yuborishga bo'lgan reaksiya kuzatilmagan. Nojo'ya ta'sirlari kuzatilmagan. Allergik reaksiyalar yuz berishi mumkin. Qo'llash mumkin bo'lmagan holatlar aniqlanmagan. Dorilarning o'zaro ta'siri, antibiotiklar boshqa asosiy davolash preparatlari bilan mutanosib. Maxsus ko'rsatmalar. Preparat bolalar ololmaydigan joyda saqlansin. Yaroqlik muddati o'tgach qo'llanilmasin. Dozani oshirib yuborilishi. Dozani oshirib yuborilishi xususida ma'lumotlar kelib tushmagan. Doza oshirib yuborilgan hollarda simptomatik davolash buyuriladi. Chiqarilish shakli 0.1% inyeksiya uchun eritma 1 ml ampulalarda.
Saqlash sharoiti. Quruq, yorug'likdan himoyalangan va 25 gradusdan yuqori bo'lmagan haroratda saqlansin. Yaroqlik muddati 3 yil. Dorixonalardan berish tartibi retsept bo'yicha. Do'stlar, ma'lumotlarimiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling. Video ostida bitta like tugmasini bosishni unutmang. Do'stlaringizga ham yuboring.